Toshkentdan salom, assalomu alaykum. Akalar, tan-joninglar salomatmi? Hozir man santexnika bo'yicha номер 1 bo'lgan ishlab chiqarish kelganman. Mana ko'rishingiz mumkin, Water Pro. Bularda hozir bitta zo'r taklif bor. Mahsulot, объем zo'r, har tomonlama. Toshkentda bozorda yaxshi tushunishadi, akalar. Buni качество si, sifati bo'yicha hamkor bo'lib ishlayotgan insonlar yaxshi bilishadi, akalar. Xo'p, nima demoqchimiz? O'zbekiston bo'ylab sizda do'kon bo'lsa, agar hamkorlik qilish niyatingiz bo'lsa, mana siz to'g'ridan to'g'ri Water Pro bilan ishlashingiz mumkin, akalar. Akalar, bu videoni ochig'i foydali bo'lsin deb olyapman xalqimiz uchun. Men tushunaman, bu narsada ko'p ishlayotgan insonlar qidirib yurishadi. Qani endi men ham to'g'ridan to'g'ri ishlasamidi deb harakat qilishadi. Mana sizlarga to'g'ridan to'g'ri ishlashingiz mumkin. Agar siz qurilish qilayotgan bo'lsangiz ham, katta katta qurilish qilayotgan bo'lsangiz ham, bemalol o'zligi bilan birinchi qo'l narxlarda olishingiz mumkin. Pastda отметка qilib qo'yaman, profilligiga o'tib, o'zinglar gaplashib, telefon qilib, kelib ko'rishingiz mumkin. Joninglar sog' bo'lsin, ishinglarga rivoj. Kasal bo'lmanglar.